Do'stlar, shahar markazi Safiyaga kelganmiz. Shundoqqina yonidan yaxshi uy sotuvga chiqmoqda, yaxshi narxda. Lokatsiyani ko'rib turibsizlar, juda ham yaxshi holatda, chunki shahar markazi bundan ajoyib lokasiya yo'q. Prokuraturaning shundoqqina ro'parasida. Tinchgina hudud. Videoni oxirigacha ko'rib turing, uyda olib ko'rsatamiz. Lift mavjud ko'rib turganingizdek, ikkinchi qavatda joylashgan, lekin liftdan xohlasangiz foydalaning, xohlasangiz foydalanmang. Ikkinchi qavatda joylashgan. G'ishtli dom, holati korobka holatda, lekin lokatsiyani ko'rdilaring, вообще dahshat. Shundoqqina yo'lda bo'yiz shahar markazida va 98 kvadrat. Planirovkasi o'zimga ham yoqdi. Ya'ni o'zingizga moslab remont qilib olish uchun juda ham zo'r variant. Shuning uchun video qilyapmiz. Qarang, tashqaridan kirishimizga kengina hol kutib oladi bizni. Kirishimizning o'ng tomonda bitta xona, qarang, katta xona bu, zavq foydalansangiz ham bo'ladi. Ozgina paretga emas, lekin e'tibor beringiz, bu tomonda mana bironta garderob, qandaydir joy sifatida foydalansangiz bo'ladi. Bu tomonda sanuzellari ham alohida qilingan. Qarang, bu yer hojatxona uchun mo'ljallangan, bu tomon esa vanna xona, qarang. Bu tomonda mana oshxona joylashgan. Oshxonaning o'zining balkoni mavjud. Qora suvoq holatda kvartira. Xo'p, bu tomoni ko'rishingiz mumkin, yana bitta xona. O'zini mana bunday katta garderob qilsa bo'ladigan joyigacha mavjud. Qarang. Skvoznoy holatda ikkinchi qavat, g'ishtlik dom 5 qavatli. Bu esa yana bitta xona. 3 xonali 98 kvadrat maydonga ega ikkinchi qavatda joylashgan, hatto liftlarigacha bor do'stlar. Narxini esa $49,500 so'rashmoqda egalari. Albatta kami bor, qiziqqanlar quyidagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ulgurib qoling, chunki bu ham zo'r variantlardan biri. Ya'ni o'zingiz uchun remont qilib olsangiz juda ham yashashga zo'r joydan va zo'r uy bo'lib qoladi. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Bizga obuna bo'lib qo'ying, sizlarga bundan ham yaxshi ularni ulashib boramiz.